2026-yil 29 may sanasida, xudo xohlasa, mana, do'stlar, Ufa shoptollarimiz, do'stlar, турецкий. Mana hozir mana shu bozorlarda 35 ming so'mdan 40 ming so'm, 45 ming so'mgacha bo'lyapti, holatiga qarab. Do'stlar, mana qilganini ko'ringlar, 3 yoshda shopton olganini ko'ringlar. Mana holati zo'r, do'stlar. Buni ko'chatlardan ko'paytirib qo'yganmiz. Ertaki navlarga kiradi. Sot nimasi, tortimi zo'r, tanada bir oy turaveradi. Baxmal bo'lib qorayib ketadi. Do'stlar, mana ko'chatida sizlarga. Mana ko'chatida. Bismillahirrohmanirrohim. Aka, mazasi qanaqa bo'larkan deganlarga. Mana shilib nima qilamiz? Ichi oq bo'ladi. Maza bo'yicha eng shirin shoptoli bo'ladi. Mana ko'chatlarimiz, do'stlar. Yaqinroq mana. Uni qaranglar. Mana ko'chatlarda. Уже mana mevaga otgan. Mana. Mevasi. Sotiladigan ko'chatida. Do'stlar, bu bog'imiz mana. Qilgan holatini ko'ringlar. Layk bosib, shoptoldan bog' qilaman deydigan tanishlar jo'natib qo'yamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Mana ishonchli ko'chatlar deganlarga mana ishonchli, do'stlar.